Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. İman Tobi kanalıga hoş geldiniz. Eğer de siz kanalımızda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Va ushbu video tarqalishi va boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taologa hamd va sanolar, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar bo'lsin. Savol: Assalomu alaykum. Ayol kishi uyida o'zi raqs tushishi gunoh emasmi? Muhim vazifalar, ibodat, uy ishlari kabilarga xalaqit bermagan holda. Javob: Zikr ahlidan so'rang hay'ati va alaykum assalom. Buni o'rniga ham oxirati uchun foydali ish bilan shug'ullansin. Muoz ibn Jabal roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilar: Nabiy sallallohu alayhi va sallam qiyomat kuni bandaning ikki oyog'i to'rtta narsadan so'ralmaguncha o'rnidan siljimaydi, davomli bo'ladi. Umrini nimaga sarf qilgani, jasadini nimaga zoya ketkizgani, boyligini qayerdan kasb qilib va uni qayerga ishlatgani, ilmiga qanday amal qilgani haqida so'raladi dedilar. Sunnani dorimiy vallohu alam. Azizlar, ushbu mavzudan ko'pchilik xabardor bo'lish uchun videoga like bosib, do'stlaringizga ulashib qo'ying. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.